Keep on fighting that we never hammaga assalomu alaykum xayrli kech va bugungi bitcoin analizimizni boshlaymiz так mana strimga hozirchalik qo'shilganlar hamma bahalayev jahongir nur keldi hayot studio hammaga hammaga islom muhammad davlatyor hammaga hammaga assalomu alaykum bugungi strimimizda shu bitcoin haqida gaplashamiz bugun bitcoin ancha nima deydi yaxshi o'sish foiz o'sish qilib berdi ya'ni uh, bugungi hisobda agar olsak почти uh, ertalabdan beri shu uch uch yarim foizgacha o'sish qilib berdi hozirga qanaqa holatdabiz va o'zi uh, uh, live strimzni sarlavhasini ko'rsak ya'ni xursand bo'lishga hali erta degan sarlavhani qo'ydik chunki ko'p kishi bilamiz nima deydi pastga tushganda bizda olishga qiziqmaydida уже tepaga o'sgandan keyin endi olamiz olamiz endi bitcoin uchadi deb lekin orada nima deydi uje kuyib qolishga sabab bo'ladi shuning uchun hozirchalik nima deydi shuncha o'sib bo'lgandan keyin endi olish bu noto'g'ri bo'lgan fikr shuning uchun o'zi kriptoda ham ko'p kishini qilayotgan ошибка ya'ni xatosi mana shundan iborat chunki o'sib bo'lgandan keyin bular уже olishga qiziqadi chunki bizda levellar bor уже ya'ni qaytarish kerak bo'lgan yani zonalar bor уже nima deydi bu o'sishlar endi to'g'ri olib keldi yana misol uchun pastga yana дальше tepaga ketyapti lekin уже mana yani, yani, bu yoqda bizda qanaqa zona bor oldin misol uchun qaytarib yuborilgan yoki bo'lmasam buyoqda support bo'lgan zona xuddi resistent ya'ni saport hozirchalik rezistentga kelib urilganda endi olish bu noto'g'ri ish biz treyderlar ya'ni rezistent bor zonada biz faqat sotishga olish bo'lgan zona bo'lmaydida faqat sotish kerak bo'lgan zonada bo'ladi olish kerak bo'lgan zonamiz bizda monthly иli bo'lmasam undan ham kerak bo'lsa weekly o'tgan safar nimamizda mana bu yoqda nima qilgan dik weklega misol uchun kelishi yoi bo'lmasam shu yoqni o'zida agar mnchiqib olsa yana дальше mana ketishni ko'rdik endi hozir biz qayerdamiz ya'ni kriptovalyuta ya'ni bitkoinn analiz qilamiz yan и bundan keyin sizlar qanaqa bitcoinni analiz qilishni xohlasalaring shuni kommentga yozasizlar shunga qarab biz analiz qilishni boshlaymiz hop Xo, bitcoin hozir qayerda holatga turibdi va qanaqa holatda agar misol uchun rc agar e'tibor erng katta tame fram har doimgidek biz nima deymiz katta tiyme framdan boshladik katta tiyme frameda bizda bitkoin monthlidan uje pump ya'ni yaxshi ushlab berdi monthli wekga yetmay turib o'zi воhe biklidan kelganda juda yam yanada уже ko'proq ishonch bo'lardiki что b ketishiga lekin mansi o'ziga ham birdaniga shu kunni o'ziga kirib olib дальше tepaga ketishni boshladi hozir olinishi kerak bo'lgan joydamizmi deyilganda yo'q hech qanaqa olinishdan boshqa nima qilamiz chunki o'sib bo'lgan joyda olish u xato bo'ladi deb o'ylayman lekin hozir bizda qanaqa support yoki endi misol uchun mana bu zonalarni misol uchun bullish yoki bo'lmasam trederiz bullish yoki bo'lmasam beish zonalarini ko'ramiz ya'ni tepaga ketish i pastga tushish ikkalasiga ham tayyor bo'lib turishimiz kerak yana bitcoinni bitta misol uchun analiz qilamiz mana bu buyoqda rs o'zidan ham misol e'tibor bersak o'zi indikatorlarda eng yaxshisi ersay mo ersay e'tibor bersak mana shu ko'tarilishda ya'ni bitcoin nima qilgan bu xayr hay misol uchun mana bu buyoqda e'tibor bersangiz xayr hay xayr hay misol uchun xayr hay yana xayr hay lekin bizda ersayda lover low lover lover e, lover high lover high lover high lover hig bo'lib pastga pastlab ketavergan misol uchun mana bu yoqda pastga ketish bo'lsa ya'ni bizda bu divergensiya holati deydi bu entire ko'tarilishda faqat divergensiya holati kuzatilgan bu esa bitcoinni keskin misol uchun tushishiga olib keldi misol uchun kimdir aytishi mumkin mana bu yoqda elon mask misol uchun tvit qilganda shu paytda shuning uchun yo'q baribir elon maskmi boshqami kim tvit qilishidan qat'iy nazar baribir o'zini nima deydi техническiy analiz bo'yicha yuradi texnik analiz bo'yicha support resistent doim urilib baribir shu haqida yurdi mana bu daa agar e'tibor bergan bo'lsak faqat pastga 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 yurishdi endi buni misol uchun ersay o'zida misol uchun resistent deb olsak mana shu qismni o'zini ya'ni misol uchun kattaroq qilib ko'rsataman mana shu qismni o'zini resistent deb olsak rezistentni misol uchun pastga tepaga pastga tepaga pastga tepaga pasta tepaga и past tepaga qigandan keyin mana shu rezistentni buzgandan keyin bizda bitkoin nima bo'ldi ya'ni pamp bo'ldi xuddi shu holatda hozir mana bu yoqda ham ko'rsak pastga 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 ketganda buyog ham misol uchun pastga birlashib bu ketishda ham divergensiya qoladi и yana pastka pastga pastga уже mana bu zonadan biz chiqib bolganimizdan keyin bu zonadan chiqib bo'lganimizdan keyin mana shu zona bizga bitcoinni nima qildi faqat tepaga shuncha o'sishigacha olib keldi ya'ni mana shu o'sishgacha olib keldi bu zonada ham xuddi shunaqa narsa kuzatildi bunda ham misol uchun mana shu o'sishda ham ya'ni bizda e, divergensiya holati e, kuzatildi desak bo'ladi ya'ni mana bunda уjе bunda bunda yo'q edi e, ya'ni bu pastga ketish boshlagandan keyin ham yana bu kichkina bir korreksiyacha edi misol uchun birinchi wave desak mana buni a wave desak abc korreksiya bo'ldida yana дальше pump I, e, yana pastga yana дальше pam shu bilan yana pastga bu yoqda ham biz ko'rishimiz mumkin mana bu yoqda misol uchun divergensiya holatini ko'rishimiz mumkin bu bizga aniq уже signal bo'ladiku misol uchun bitcoin pastga ketishiga signal bo'ldi desak bo'ladi bu ham xuddi hozirgi misol uchun mana shu paytdagi holatni agar e'tiborga olsak misol uchun bu holatda ham xuddi shunaqa rsda e'tibor beramiz ya'ni rs ham kunlik debq kunligini olsak hozir biz juda yam kritikal zona ya'ni yaxshigina kritikal критический deydimi uh, krititskiy zonaga kelib qoldik hmm. nima uchun chunki rs ersay, именно bugun o'ziga misol uchun yana ozgina mana bu o'sish bo'lsa uh, mana shunga urilib yana дальше tushishini kutishimiz mumkin bo'ladi shuning uchun hozirchalik ehtiyot bo'lamiz agar mayli misol uchun buni yorgandan keyin ham misol uchun retest kelib keyin misol uchun olish mumkindi yo bo'lmasam hozir mana bu tepaga ketib ketgan taqdirda ham mana shu teparoq borgan taqdirda ham keyin misol uchun retest qilib qilish uchun mana shu yoqqacha kelib bu nima deydi mana bu mana shu yoqqacha kelib keyin дальше misol uchun biz mana bungacha ketishni kutishimiz mumkin bo'ladi shuning uchun hozirgi hozirgi joyda biz olishimiz kerakmi yo olishimiz kerak emasmi deganda de? yo'q chunki biz o'zida er, rezistentga kelgan zonada biz va mana shu nimani o'zini ham chizsak biz rezistentga yaqinlashib qoldik endi bu kunlik time frameda e, buni o'zlaringga belgilab olib qanaqadir e, belgi e, nimasida endi buni ham misol uchun olib ko'tarilib ketishini ham buni ham qanaqa desa biladi misol uchun mana bu tepaga ko'tarilib ketdi chiqib ketgandan keyin bo'ldi buzdi deyilgan bo'lmaydi bu so, e, buzishi bu, bu, uchun ya'ni bir kunlik konfirm или bo'lmasam ikki uch kunlik konfirm kerak ya'ni aniqlik kerak bu degani e, bugun misol uchun yordimi erta indin keyin qarash kerakki что haqiqatdan ham mana bu ketyapti yoki bo'lmasam bu mana bu yoqni o'zidan e, siz yorilgandan keyin ertalab ko'rasiz mana bu mana bunaqa qayrilgan ichiga kirib olgan bo'lishi mumkin shuning uchun mana shundan ehtiyot bo'lamiz u bu, birdaniga yorilgandan misol uchun tepaga ketar ekan endi bo'ldi mana shu tarix qaytalandi tepaga mana bu ketganda ketadi deyilgan bo'lmaydi uni sal ehtiyot bo'lamiz endi bir soatlik time fram ham bular kerak emas bizga bir soatlik time fram ham misol uchun olaylik mana bu yoqda sizga kerak emas bir soatlik time tiymefremni endi ochamiz ya'ni kichkina time fre yo birinchi undan oldin yana kattaroq time fremega o'tamiz to'rt soatlik time frame to'rt yani, soatlik time fremda ham xuddi shunaqa mana bu narsaga e'tibor beramiz ya'ni misol uchun mana shu bizda nima deydi mana buni misol uchun agar chizsak bunda ham xuddi shunaqa holat misol uchun diending paten deyiladida diening de tushish deyiladimi nima deydi esimdan chiqibdi uzr ming bor buyoqda ham misol uchun mana buyoqda pastga tushishni boshladi mana bu yoqda respect ya'ni support tepaga ketganda ham support trend liniyani support qilyapti e pastga tushganda ham support и дальше tepaga ketishi to'g'ri agar bu hozir bu, misol uchun mana bunga ketganida bu mana bu narsa paternni qilmayapti deb aytgan bo'lardim nimaga chunki misol uchun E, bu ketishda e, agar eiva e, bo'yicha ham yana bitta misol uchun qonuni bor o'zini e, agar e, nimada olsak bunda qonunida misol uchun ab s d ini olsak misol uchun a b s d i e, e, bunda misol uchun buni olaylik a b c d i e. так bu buemas buni buyoda olamiz misol uchun mana buni a deb olamiz buni B deb olamiz buni misol uchun C deb olamiz buni D. i дальше bu E bo'ladi agar i e, doim o'zi patern ichida hosil bo'layotgan payti tepagacha bo'lmaydi ya'ni C, sini e, C e, trend liani respektiv qilmay turib buzilish hosil qilishi kerak bo'ladi xuddi bu buzilishni o'zini ham misol uchun e'tibor bersak ya'ni bu buzilish payti ham yaxshigina bizda volum ya'ni misol uchun mana shu holatda bizda volum misol uchun pasayib pasayib ketish bo'ldi volumda misol uchun ham o'zir yaqinroq qilganimizda mana volumna ham e'tibor beramiz p voumda misol uchun buni olsak bundan keyin pastrog'i misol uchun bu yana bundan keyin pastrog'i ужe mana bu Immunoi, breakout bo'layotgan paytda bizda spake hosil bo'lishi kerak volumda volum spak bo'ldi lekin ho siz aytishingiz mumkin nimaga misol uchun buni qan target qancha bo'lardi targeti misol uchun bizda har doim bilamiz target misol uchun yorilgan joygacha bo'ladi ya'ni target bizda qancha bo'lishi kerak yigirma minggacha borishi kerak lekin nima uchun target bo'lmadi bizda unutmaymiz bizda har doimgidek misol uchun weekly resistant shuning uchun har bir resistant ə, supportlar bor muhim mana misol uchun bu rezistentlarga urilmadi bu rezistentlarga urilish urilgani sababli misol uchun hali birdaniga pastgakel misol uchun buzdi bu degani bir kunni ichiga pastga ketamiz degani emas bu vaqti bilan misol uchun sekin bo'lsa ham mana bunaqa mana bunaqa holatda bo'lsa ham иlи bo'lmasa pastga kelib tepaga mana shu yoqqacha borishi kerak bo'ladi endi и bu targetni o'zi ham aniq bo'ladi degani emas misol uchun hozirgi joyda olsak ham mana bu bizda qanaqadir как chiqib ketdi или bo'lmasam retestga kelyapti yana дальше keyin ketishni ketadi desak bo'ladi Xo'p, mana like bu yerda ham endi retest deb olinishining ham sababi nima uchunligini aytamiz hozir undan oldin sizlarga nima deydi Like bitta bosib qo'yinglar mana bunaqa yaxshi nima bo'ldi komment bo'ldi like bosib qo'yamiz chunki nima deydi işte, bu youtubed algoritmi shunaqada like bosilganda nima deydi boshqalarga ham sap nima deydi tarqatishdi, nima qiladi shuning uchun like bosishni esdan chiqarmaymiz supportni ko'rsatinglar qani ketdik support resistent emas, support, support bo'l. так layk bosish esdan chiqmasin xullas endi buniham misol uchun pastga ketishni boshladi endi retest qilib дальше misol uchun keyin pastga ketishni boshla qilishi mumkin lekin bo'lmasam bundan chiqib ketish ichiga kirishi mumkin emasmiyo'q обязательно mumkin misol uchun buni ichiga kirib olib yana дальше tepaga qilish ham mumkin lekin buni hozir bizda rezistent deyishimizga am sabab misol uchun ya'ni boyana aytganimizdek bu yoqda endi qarang nechta resistent bor hozirchalik bizda mana bu chiqib ketgan zonamizni ya'ni volum spake paydo bo'lib misol uchun chiqib ketgan zonamizna kelib urdi misol uchun keyin pastga tushadi deb aytsak ham ya'ni bu yoqda ham mana buni o'chiramiz bu bizga hozirchalik kerak emas bu yoqda ham bu kerak emas agar misol uchun fibonachi agar e'tibor bersak fibonachi levelda ham mana shu bizga nima deydi mana shu level, am, man bizge, ə, man level ə, from high to misol uchun low mana oxir pastgacha bizda mana shu zona immunda golden pocketga to'g'ri kelyapti hop mana shu zonamiz misol uchun bizda mana shu zonamiz rezistent bo'lsa ya'ni bizda golden pocket qaytaradigan zonamiz bor ho'p xullas bizda nechta narsa bor rezistent bor ekan bizda bitta rezistent ya'ni trend liniya i go, fibonacci levelda golden pocket ya'ni golden pocketga urilib keyin misol uchun qaytish qilishi mumkin bo'ladi shuning uchun mana shu zonaga ehtiyot bo'lamiz yo bo'lmasa, misol uchun mana shu yoqni o'zidan yana bir qaytish qilib yana sizni misol uchun bo'lish ko'rsatib endi dalshe keyin ketib qolishi mumkin shuning uchun mana shu zonadan ehtiyot bo'lishimiz kerak ya'ni misol uchun siz olgan bo'lsangiz mana bu buyoqdan kirgan bo'lsangiz misol uchun tabriklayman hozir misol uchun sotishingiz kerak bo'lgan zonada siz lekin mana bu zonada olgan bo'lsangiz ham tabriklayman misol uchun mana bu yoqda nima deydi sotish kerak bo'lgan zonadasiz shuning uchun hech kim hali foydani olib zarar qilmagan shuning uchun foydadamiz soting ho'p xullas shunga o'xshab e, mana bu yoqqa kelganda sotishni o'ylash kerak bo'ladi mana shu o'zini o'zi ham misol uchun ki level hozirgi key levellar desak bo'ladi ya'ni bir soatni ichiga ham kirsak mana shu joylar уje bizda resistent ya'ni mana bu zonalarga e'tibor beramiz misol uchun mana levellar bor ya'ni mana bu yoqda qanaqadir kuchli support rezistentlar bo'lgan mana bu yoqda chunki pastga tushganda mana bu ko'targan yana tushganda yana ko'targan yana misol uchun tushib ketgandan keyin дальше tushib ketish boshlagan hozir ham имнн shu zonaga kelib to'xtalish bo'ldi ho'p bundan ustiga chiqib olgandan taqdirda ham mana bu yoqqa kelib golden pocket bor adashmaymiz keyin mana bu yoqda range bo'lib misol uchun yana дальше pastga keyin uni analiz bo'yicha keyin hal qilishimiz kerak lekin hozir mana bu yoqda oldigizmi hozirgi zonamiz sotish kerak bo'lgan zonada biz endi rezistentni bildik qayerda rezistent turganini bildik shuning uchun nima deydi bu nima deydi warren ya'ni kapitallaringni doim asrashlaring uchun bir sizlarga maslahat berilyapti muboyslar tomonidan так hozirchalik bunda bitcoinni yani shu yana bitta misol uchun sizlarga rezistent rezistentni misol uchun ko'rsataman bu yoqda ham rezistent borligini ya'ni biz mana bi so, e, e, so, bi e, yani, bu yoqda agar pastroq qilamiz bizda pitchforkni olamiz pitch fork pitch fork pitch fork misol uchun pitch forkni olsak tepadan olti mhidan pastga misol uchun mana bu yoqqa agar qo'ysak ham bizda pichforkmiz imeной nuqtasi qaytariladigan pitchfork nuqtasi mana shunga to'g'ri kelyapti ya'ni hozir bu tepaga ketishni boshlasa ham mana shu yoqda o'zi ham misol uchun hozir bizga nima yana dalshe tepaga ketishni boshlasa ham misol uchun mana bu yoqda pitchfork borligi ko'rinib turibdi ya'ni pitchforni hozir biz ezaktli qo'ymadik ya'ni aniq qilib qo'ymadik agar misol uchun aniq qilib qo'ysak nima deydi hozir aniq yo'q bu bitkoin nimasida ko'rsatilyapti hozir mana bu yoqda misol uchun bu perp ya'ni bitcoin perp pecher uchun mana buni o'zini agar olsangiz bunda men o'zim belgilab qo'yganman aniq levellari bor bu aniq levelni ichiga kirsangiz mana bu yoqda misol uchun chiqib ketgan zonasi bo'lsa mana bu mana bu zonani bizga chiqib ketgan zona deb hisoblaylik mana buni ya'ni pitchforkimizga tochnо mana bu to'g'ri kelayotgan zona bo'lyapti hozirni o'ziga yana o'sishni qilsa ham mana bu pitchfork zona или bu grab ya'ni bizga golden pocket grab yana trend liniyamiz parallel nima deydi h til aylanmay qoldi bu yoqa xullas uchta to'rtta bizga rezistent zonalar bor bu yoqda olish ahmoqchilik hisoblanadi shuning uchun hozir <laughs> yana qandaydir <laughs> koinlar <laughs> bo'lsa hozirdan nima deydi spam qilishlaringni so'raymiz qaysi coinni qaysi coin analiz qilamiz deb mana bu yoqda yozdim mana bu yoqda misol uchun yozaman qaysi coin analiz qilamiz spam beringlar mana bu yoqda misol uchun deymiz kimdir xohlaydi hmm, ftm kimdir xohlaydi atom kimdir xohlaydi yana ad options spam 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 beramiz yana qaysidir yana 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 nima nima e, bmb xullas e, o'zlaring e, bilasizlar qaysi coinni misol uchun nima qilishdi bu buyoqda ovoz berishni boshlasak bo'ladi ftm atom i bmb xolos xullas shunga o'xshagan так da bu yoqda mana davlat yor avani ham yozdi avaniham analiz qilamiz yana boshqa boshqa koinlarni ham yozinglar analiz qilishni boshlaymiz bu live menga sal sekinroq kelyapti sizlarda misol uchun men gapirib bo'lganimdan keyin sizlarga boryapti shuning uchun nima ali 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 bmi debdi alini gapini hech qachon yerda qoldirmaymiz ali ali, de, ali, ali, ali axir bu ali так bmni analiz qilamiz debdi de, bmbni analiz qilamiz ungacha sizlar ovoz berishni boshlaymiz так bmb bmb ham misol uchun xuddi shunaqa holatdi misol uchun nima deydi bitkoinni laychasi deymiz boshqa narsa endi hamma narsa bitcoin leading the market deydiku bozorni misol uchun boshqaradi agar misol uchun golden pocket bunga qo'ysak ham misol katta time fram no? bir, bir soatlik time fram qo'yaylik bu yoqda ham agar olsak mn hozirgi mana bu zonani olsak ham mana bu yoqda golden pocketga to'g'ri kelyapti bt nima ham bmb ham misol uchun mana bu yoqda hozir bizda key level bmb uh, uchun mana shu zona misol uchun pastga qaytarish qilishi mumkin bo'ladi agar uh, lekin bitta narsa ham bor uh, buni ham e'tiborga olamiz bu ham olinishi kerak bo'lgan zona mana bu qanaqadir sizga ko'rinmasligi mumkin nu uh, mana buni headn shoulders pattern deb olsak ham ya'ni bu yoqda siz aytishingiz mumkin volum o'xshayaptiku lekin volume misol uchun mana bu yoqda uh, lover lover lover, lover. dalьше lover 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 pastga pastka pastga desak bo'ladi mana misol uchun buni bu yelkasini misol uchun bundan baland deb lekin mana buni hisobga olsangiz ham shoulders pattern deb olsak ham mana bu buyoqni o'zini uh, bizda nima deydi targetini agar qilib bersa endi bu misol uchun paterlara o'zi вashе hushim yo'q nu agar targetini qilib bersa ham mana buni olib kelish uchun misol uchun bir bo borishi kerak bo'ladi ya'ni to'rt yuz ellikkacha yo boshqa narsa lekin buni aniq deb aytmayman chunki bu prosta golden pocket sal mazasi yo'q golden pocket yutalib qolgan golden pocketlardan shuning uchun buni unchalik hisobga olmaymiz lekin именно bitcoinni holatiga turibdi hozir olinishi kerakmi yo sotilishi kerakmi deyilsa hozir уже olinishi kerak bo'lgan zona zamot kech qoldi misol uchun tepaga ketishni boshlasa ham mana shu yoqqacha boradi bu degani ya'ni qancha misol uchun yana bir sakkiz foiz o'sish qilishi mumkin lekin уже sotishga ulgurolmay qolasiz shuning uchun уже siz kech qoldiz olinishi kerak bo'lgan zona o'tgan safar im life qilganimizda xuddi mana shu zonalar edi olinishi kerak bo'lgan zona mana shu so misol uchun mana bu eng kichkina bo'lsa swingfi и дальше ketishni misol uchun boshladi hozir faqat sotilishi kerak bo'lgan zonada bmb dalsше agar ketishni boshlasa ham bu yoqda hozir hech qanaqa rezistent bor ham deb aytolmaymiz misol uchun mana uh, bu buyd rezistent bu bitta golden pocket bo'lishi mumkin yana misol uchun bir kunlikni olsak ham bir kunlikni olsak ham bu yoqda bizda yo'q bu yoqda hech narsa yo'q rsada misol uchun bo'lish bormi ham bir soatlikka misol uchun kiramiz yo bir soatlikka kirsa ham holati yaxshi misol uchun hech qanaqa mo divergensiya mana bu yoqda kichkina divergensiya deyishimiz mumkin lekin unchalik emas deb o'ylayman hozirchalik yaxshi buni nima qildi mana bu yoqda katta joy bor bu yarimigacha ham qilib bersa или bo'lmasam очtи yarmini ham buni дальshe bundan keyin pastga tushish bor lekin bo'lma dalshe yana ketishni boshlasa biz qaraydigan zonamiz mana bu zonalar birinchi и ikkinchi mana shu zonalar bo'ladi ya'ni bu yoqdan oldnt agar tortsak teparoqdan agar tortsak ham yana pastga tushidi ya'ni biz qarashimiz kerak bo'lgan zona mana bu bo'ladi bundan agar chiqib olgan xuddi xullas hozirni o'ziga misol uchun sideway yurish qilib chunki bitcoin misol uchun e, bitkoindan misol e, uchun chiqaolmay qolib sideway yurish qilsa mana bunaqa bu ham bitcoin e unchalik ergashmaydi sideway yurish qilib keyin misol uchun mana bu yoqda şun, bitta o'rib keyin misol uchun bitcoin bilan birga qo'shilib pastga ketadi desak bo'ladi shuning uchun bmbga mana shunaqa narsa Ali. Tak, a понятно так yana qaysi bmb bmb dedilar abak davlatyor jigarrito davlat yor avak debdilar avaksni ham bir analiz qilamiz avax bilan bmbini по моему bironta farqini ko'ryapsizlarmi mana avax mana bmbi mana avax mana bembi nima farqi bor hech qanaqa farqi yo'q bu ham xuddi shunaqa misol uchun nima bo'yicha agar olsak hozir biz bunda pastroq bu yoqda goldn yo'q bunda hozirchalik golden pocket почти yorgan desak ham bo'ladi pastki bu nimani hisoblasak bu qismda esa golden poket yo'q bu yoqda ham почти olib bor agar bu bilan agar hisoblasak bunda bizda bo'ladi targetimiz bu yoqda yo'q pastroqqa bo'lyapti так дальшеbir soatlikda ko'ramiz lekin bir soatlikda конкретный nima bor bu yoqda trend liniyaga почти kelibdi avaks bu de, yoqda yo'q дальше bu yoq ham kerak emas bunda levelarni birinchi bir ko'raylik buni vaще umuman ko'rmaganim ham ancha bo'libdi bunin o'chiramiz bizna mans sapport resistentlarini ko'ramiz bu bi yoqda bizda уже bu bi yoqdan chiqib oldi bizda hozir buyoq bi kerak emas not useful, not useful, not useful. bu yoqda bizda wekliyda weekliyda bizda mana bu yoq bor buni biz weekly deb olsak agar a, daily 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 sal pastroqda ekan bu yoqda daily bizda teparoq bo'ladi mana bu yoqqa to'g'ri kelyapti bizga daily buni agar biz o'zimizga daily deb olsak bo'ldi почти bu yoqda boshqa hech narsa kerak emas yo'q xuddi shunga to'g'ri kelyapti tak agar bu yoqda endi golden pocket agar mana bu yoqdan chiqsak bizda golden pocket mana bu yoqda to'g'ri kelyapti o watch level bizda misol uchun golden pocket bo'ladi agar golden pocketdan chiqib bo'lgandan keyin ham bullish bo'lmaymiz hech qachon weklga boradi yo boshqa emas chunki bizda unutmaymiz daily bor ya'ni mana bu joyga daily bor uh, olinishi uh, sotilishi kerak agar olgan bo'lsangiz sotilishi kerak bo'lgan zona bizda mana shu zona bo'ladi ya'ni mana shu zona bizda qaytarilishi kerak bo'lgan zona bo'ladi agar buni avaksni ya'ni delida agar ko'rsak delida de, levellarni ko'rsak bu yoqdan bu buyoqqacha bo'lgan da, da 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 entire buni ko'rsak ham yo'q bu yoqda pastga tushib ketyapti mana bu yoqqacha boraylik bunda bizda valley area high to'g'ri kelyapti teparoqda to'g'ri kelyapti bunda bizda valley area high ya'ni bu ham volume resistant bo'ladi bir soatlikda endi qo'yamiz ha bir soatlikda иmennо valley area yo'q uzr valley area high emas valley area low bu very area lowga to'g'ri kelyapti ya'ni agar misol uchun um, resistant bu yoqda golden pocket yana tepaoqda daily bu osongina tepaga chiqib ketmaydi ya'ni bo'lish emasman avakda agar tepaga hozir ketishni boshlasa ham misol mana shu yoqda o'tsa ham golden pocket bor undan ham o'tsa daily bor dailidan ham keyin ham misol uchun yana teparoqda mana weekly bor shuning uchun bu o'sishi juda qiyin oldida juda katta ko'proq rezidentlar bor lekin hozir olinishi kerakmi deyilganda endi o'zingizga o'ziz savol bering olti foiz yetti foiz o'sgan narsani hozir olish kerakmi albatta yo'q olmaslik kerak hozir biz qanaqa zonada faqat sotilishi kerak bo'lgan zonadamiz ho'p tepaga ketib qolsa nima zarar qilamizmi y zarar qilmaysiz nima uchun zarar qilasiz mayli misol uchun tepaga ketib qolsa yana u shans ko'p yana misol uchun boshqa boshqa aniq bo'lgan zonalarda savdo qilib olaveramiz lekin foydadamisiz soting har doim xullas shunga o'xshagan narsa bu bo'ldi endi mana bu buyoqda ovozlar bo'ldi bmb birinchi o'rinni egallabdi bu bemini analiz qildik ikkinchi o'rin ftm hmm. e, atom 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 bemini analiz qildik pо моему bu e, sizlarga ko'rinmayapti ну no, e, endpol qilamiz bu yoqda biz atomni e, analiz qilamiz atom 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 ikkinchi o'rin atom turgandi atomni e, agar analiz qilsak atom ham xuddi shunaqa narsa atomni levellarini o'chiramiz atim atım, atim atom atom atomda tushish bor mana bu bilmayman buni qanaqa tushunasizlar bu, bu hali termni o'tmaganman arra deydi misol uchun <tüksüzün> yaxshigina tepani aralaydida pastga tushish uchun tepani yo'l qo'ymaydi misol uchun ketishiga shuning uchun atom endi haypda misol uchun to'g'ri hayp boshqa yaxshi yaxshi jinnicha jinnicha yurishlar qilyapti lekin lekin nima deydi bu degani faqat ko'tarilib ketadi degani emas misol uchun mana shu levelni ham olsangiz o'zizga liniya bu уже ancha o'sish bo'lgan narsa ya'ni bitcoin pastga tushganda ham bu tez o'zini tiklab oldi shuning uchun уже bitta nima bor edi qanaqadir bir paterim bor edi ismini ham hozir esimda yo'q ну shu bo'yicha agar aytsak trend liniya misol uchun yaxshi bo'ladida misol uchun yan bitta koinda trend yaxshi bo'ladida yaxshi ketadi yaxshi ketadi keyin yana bir buziladi shunga o'xshab bu ham xuddi shunaqa buzilgan misol uchun pastga qarab buzildi misol uchun ey bs korreksiya qildi deyil deb aytish ay, mumkin kimdir misol uchun lekin beshinchini ham balkim qilishi mumkin shuning uchun bu qachon misol uchun дальше tepaga ketishini bilsak biz bilishimiz kerakki mana shuni yorgandan keyin misol uchun dalshe keyin tepaga ketadi desak bo'ladi de. lekin hozirchalik buni olinishi kerakmi yo olinishmaslik kerakmi deyilgani yo'q chunki bizda hali pastga yaxshigina joylar bor olinishi kerak bo'lgan zonalarga bizga keladi ham agar e'tibor bersak mana bu yoqda misol uchun sideway qilayotgan bo'lsaam nima tushish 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 shuning uchun mana bu koindan sal ehtiyot bo'lamiz olishga agar dalshe misol uchun tepaga ketib qolishgan taqdirda ham bizda mana bu yoqda golden pocketni o'lchaymiz golden pocketga to'g'ri kelyapti misol uchun siz aytishingiz mumkin mana buni mana bu trend liniyani buzdi endi ketamiz deb lekin mana bu yoqda golden pocketni ko'p kishi bilmaydi golden pocket mana buyoqa urilib sayt nima qilyapmiz deb o'ylaydi ya'ni misol uchun retest qilyapti endi дальshе ketadideb deb yo'q golden poket undan osongina qo'yib yubormaydi shuning uchun golden pocketga urilib дальше misol uchun katta tushish qilishi mumkin bo'ladi shuning uchun hozirda atmdan sal ehtiyot bo'lamiz hmm, agar tepaga ketishni boshlasa keyin endi balkim levellarga qarab misol uchun qanaqa kuchiga qarab sign of strange deydi kuchiga qarab keyin misol uchun sotib olsa bo'ladi lekin hozirgi shuncha o'sish bo'lgandan keyin ya'ni bu qancha misol uchun o'ttiz to'qqiz bu o'ttiz to'qqiz foiz nechi kundan beri o'ttiz to'qqiz foizgacha o'sdi o'ttiz to'qqiz foiz o'sgan koinni olish bu sog'lom fikrlaydigan insonni fikri emas shuning uchun hali koinlar ko'p olinadigan o'sishi kerak bo'lgan olinadigan zonadagi koinlarimiz ko'p shularga qiziqishlaringni so'rayman xullas yana qanaqa zon koinlarni nima qilamiz avaksni qildik bitcoinni qildik elgren muhiddin elgrend debdi elgrend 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 elgrentni yozamiz elgrentni ko'ramiz yana qani elgrend elgrend menda bormi elgrend elgrent bor mana elgrenni agar analiz qilsak elgrend juda pastda bu elgrendda agar misol uchun manst levelni agar ko'rsak elgrend elgrend elgren manstl level bizda bormikan manstl level juda yam pastga tushyapti manstli level bizda уже mana bu yoqqa to'g'ri kelyapti bunda manstl level weekly bizda weekly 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 ham ти mansli bilan birga uh, sign of strange bu yoqda yo'q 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 bu yoqda weeklia hech qanaqa rezistent buyoqda yo'q delini ko'ramiz delida bizda misol uchun qayerda bor yangi deli deli deyli misol uchun mana buyoq deylik delii misol uchun mana bu delide buni olsak buyoqda deli bormi bor, bor. mana bu yoq ham misol uchun deli bo'l oladi bizda deli buni olamiz Tak hozirgi joyda biz deyliga urilishimiz yaqin bo'lib turgan biz. olinishi kerakmi deydiganda o'zigizga birinchi savol bering olinishi kammi mə deb misol uchun golden pocketni ham qarasangiz bizda dailiy hozir yana o'sishgan taqdirda ham hozir elgrin misol uchun olsangiz bo'ladi ya'ni mana bu yoqqacha nechi foiz olti foiz keyin уже mana bu yoqda dailiy ham golden pocket yaxshigina tushish qilib berishi mumkin keyin shundan keyin olsangiz bo'ladi ya'ni mana bu yoqda ham agar olsangiz hozir faqat kichkina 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 borgan mana bunaqa bittagina tushish qilib mana bu yoqdan keyin misol uchun olsangiz bo'ladi shunda misol markez struktura o'zgardi ya'ni misol uchun mana pastga pastga qilolmadi hayda olmaymiz bitta hay e, low qilib berish kerak и дальше ketishi mumkin hozir olinishi kerakmi deyilgandi yo'q hozir olmaymiz chunki hozir уже o'sib bo'lgan zonadamiz yana ozgina o'sgan taqdirda mana bunga tegib keyin bitta low hosil qilsinda keyin дальше olsak bo'ladi mana bu zonalarda olsak bo'ladi ya'ni misol uchun deylik hozir mana shu yoqdan shu yoqqacha keldi desak ham mana shu zonamiz bizga olinishi kerak bo'lgan levelimiz bo'ladi shunda bir yuz o'ttiz uchlar atrofida yo bo'lmasam undan pastga tushib ketsa undan ham zo'r nu lekin olinishi kerak bo'lgan zonamiz mana bu bo'ladi misol uchun bitkoin agar tushib ketsa bu дальше dahshat tushib ketishi mumkin shuning uchun mana shu zonalarda uh, e'tibor beramiz xullas uh, bunda shu uh, yana qaysi koinni ko'ramiz bemalol kommentga qoldirishlaring mumkin sotishni harakatini ko'rish kerak debdi davlatlar конечно sotishni harakatini ko'rish kerak sotib yubordim yo'q endi bu narsa bu yoqda sotishga sotishga yo financial advice berilmaydi kimdir misol uchun foyda bo'lishi mumkin yo bo'lmasam дальше ketishiga ham mumkin bu bitcoin yoki bo'lmasam kriptani hech kim garantiya bermaydi просто biz технический analiz qilamiz endi просто bu o'zigizga o'zingiz berishingiz kerak bo'lgan savol shuncha o'sib bo'lgan narsani yana olsam bu sog'lom fikrmi deyilgan narsa yangi kirganlarga ham yana bir marta eslatib qo'yaman layk like, bosishni unutmaymiz просто sizlardan hech narsa ketmaydi просто так lik like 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 layk like, like, like. bu kimgadir e, yordam bo'ladi chunki kanalimizni topsa mubo hamma bilsa bu o'zlari uchun foydali chunki kriptoga hozir hamma misol uchun qiziqyapti narsa bo'lyapti o'zi bilmagan holda bir qanaqadir bir jinni shitcoin bitcoin balo coin balo battar koinlarni olyapti o'zi bilmagan holda pulini invest qi'yyapti doim bulardan misol uchun biz nima maqsadimiz hamma misol uchun hech kim minus bo'lmasin faqat doim plus o'zimiz faqat plus nima deydi plyus bo'ldi bizni qiladigan ishimiz shu endi kimdirlar buni aytmaydi yo <laughs> bo'lmasam o'rgatmaydi <laughs> yo <laughs> boshqa narsa qilmaydi bizda misol uchun hammasi o'rgatilib texnik analiz qilib o'rgatilib borilyapti ftm so'raganlar ham ft ham xuddi ftm ham xuddi shunaqa yaxshigina zona bo'libdi oh faqat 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 sotishni o'ylaydigan zona shuncha ko'tarilgan narsani olish bu ahmoqchilik ko'tarilmaydimi ko'tarilishi mumkin tushmaydimi tushishi ham mumkin olinishi kerakmi yo'q qachon olinishi kerak mana bu yoqda olinishi kerak ya'ni misol uchun goldn poke agar hisoblasak mana bu yoqda olinishi kerak bo'lgan zonada keyin olsak bo'ladi misol uchun mana bu buyoqda agar ho'p mana buni olgan taqdirda ham siz o'ylashingiz mumkin ketadi deb yo'q mana bu yoqqa tushib mana bunaqa mana bunaqa tushib mana bu yoqqa keyin ketib qolishi mumkin bunaqa holat bo'lmaganmi конечно bo'lgan oddiy misol bitcoinni o'zida ya'ni misol uchun bitcoinni o'zini ham agar olsak mana bu buyoqda e'tibor beraylik ko'p kishi şey, dalshi дальше misol uchun mana shuni buzsa дальше ketadi deb o'zini o'zi qancha misol uchun ishontirgan odamlar mana bu buyoqda ya'ni misol uchun mana bu trend liniyani olaylik manka oddiy misol mana shu trend liniyani olaylik pastga e, pastga pastga mana shu trend liniyani buzdi market struktura o'zgardi retestga keldi endi ketadi deb eyey retestga keldi kirib ketdi qanaqa retestga keldi mana shuncha misol uchun shu ishontirilgan e, e, nimani zon, zonadan keyin qancha tushib ketdi bu yoqda почти 37% ga tushib ketdi mana bu zonada misol uchun videoni ham qo'yganmiz mana shu zonada biz si конкретно aytilganedi tushishi bu e, bozor o'zi shunaqa narsa siz bilmagan paytda misol uchun tushish qiladi shuning uchun bitta narsani inobatga olmaslik kerak har taraflama misol uchun inobatga olish kerak hamma narsani так kimda agar yana qaysidir koinga bir nimasi bo'lsa bilmoqchi bo'lsa bemalol kommentga yozishi mumkin mana bu buyoqda ham mana sapport bo'lgan zonada dalshe ko'tarishni qilib beryapti hozir misol uchun pastga tushdi mana shu yoqda o'zida ham agar nima bo'lsa bu ozgina mana mana bu yoqqacha boradi yana дальше pastga qilishi mumkin men o'zi o'tgan safar aytganimda ikki tomonlama ko'rishimiz mumkin bu to'g'ri ko'tarilishi mumkin mana bu buyoqqacha bu yoqqacha emas misol uchun mana bu yoqlargacha yana ko'tarilishi mumkindr lekin tusish baribir xafabiz bor nima uchun chunki biz doun biz agar mana bu yoqda indikatorga kiraylik simple moving averageni ham ko'rsak simple moving movingverage bir soatlik chartda ko'rsak simple moving average yaxshi simple moving movingve misol uchun holati yaxshi misol uchun mana bu nimadan keyin misol uchun ko'k chiqib qolgandan keyin misol uchun pastga ketishni boshladi yana dalshe hozir market strukturasi o'zgarganini misol uchun simple movingvyigirma ellik nimalar aytib turibdi hozirgi zona mana bu yaxshigina nima bo'loldi ну yaxshigina o'sish qilib berishi mumkin deyapti mana bu yoqda lekin bu baribir lagging indicators deyiladi bu kelajakda yo boshqa narsani aytib bermaydi hozir mana bu ham misol uchun shunaqa pastga ketishni boshlasa mana bu shundaygina kirib olib yana mana bunaqa boshlanib pastga дальше misol uchun mana bunimiz pastga дальhe yana ketishni boshlaydi desak u xato bo'lmaydi bo'lishi mumkin lekin уже olinishi kerak edi u mkross bo'lganda olinishi kerak edi ya'ni mana bu yoqda olinishi kerak edi bu degani besh foiz o'sib berdi bu degani kechadan kechadan oldin kechasi kuni olish kerak edi chunki mana bu yoqda уже kross bo'lgan ya'ni mana bu shu paytda bo'lingan shuning uchun mana bu buyoqda olinishi kerak edi yo hozir olinishi kerakmi yo'qmi yo'q hozir u olinishi kerak emas bo'ldi bo'ldi четк o'si bo'ldi так shu yana kimdir qaysi koinni aytyapti kimdir mdx kimdir shiba doch endi aniq bitta kishi bir birta narsani aytish kerak endi xohlaganini misol uchun ko'rdizmi yana nima shiba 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 analiz qilmaymiz shiba shiba yo musur musur shiba shibani mayli aytib o'taman misol uchun shibani kimdir xohlayapti shiba bir kunlikka kiramiz mana shibaga kirdik mana buni o'chiramiz mana shiba nama, ay, ay, taw, sotib olinishi kerak bo'lgan zona misol uchun mana shu yoqqa hozir keladida mana shu yoqqa pastga tushadi bo'ldi hozir yana pastga joyi yo'q ekan ozgina yana pastroq ko'rsatamiz mana bu yoqda yo'q yana pastga tushsa bo'lar ekan mana bu yoqda bemalol olsalaring bo'ladi shibani ungacha olmanglar shibani bir, bir, bir tiyinga qimmat yo'q yoshibi analiz kerak emas bu analiz emas просто haypga qarab yuradi misol uchun bir kishi gapirsa дальше tepaga ketishi mumkin yoki gapirmasa bu kundan kunga misol uchun pastga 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 tortaveradi bu analiz bo'yicha demaymiz просто haypga qarab yuradi mana buni kimdir sizlarga ishontirishi mumkin capan handl bo'lyapti endi targetimiz shuncha bo'ladi deb yo'q bu olim mayda shiba shibani o'ziz uchun bir ellik yuz dollar tashlab qo'ysangiz bo'ladi lekin bu realniy invest qilinadigan coin emas bu вообще u koinni o'ziemas bu mim coin ismi bilan mim coin bu invest qilinmaydi bu narsa javohir suyunov matikni analiz qiling debdilar matik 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 juda ham yaxshi holatda ekan mana bu kunlikda ko'rsak yo' lekin kunlikda ham misol uchun oru deydiku hali tushishiga ancha ko'p joylar ham bor narsa ham bor lekin u buzilsa bu trendini o'zini mana buni agar olsak ham xuddi buzilgan zonasini mana bu yoq bu yoq respected respected buyoqni ham buzdi endi hozir mana bu yoqda retest qilsa qilyapti desak ham adashmagan bo'lamiz mana xuddi mana shu yoqni ham olsak bitcoin holatiga o'xshab turibdi buni ham agar teparoq ketishni boshlasa ham misol uchun mana bu yoqni o'zidan pastga keyin ketish qilishi mumkin bo'ladi shuning uchun hozir misol uchun olinishi kerakmi yo olinmasligi kerakmi yo'q hozir olinmasligi kerak shuning uchun mantikni maslahat beramiz olgan taqdirda ham mana shunaqacha kelishi mumkin lekin mana bu yoqda bizda nima bor rezistent bo'lgan zonamiz bor ya'ni bundan oldin ham katta trendimizni nimasi bor shuning uchun hozir olinishi kerakmi yo'qmi yo'q o'zingizga savol bering hozir olinishi kerak bo'lmagan zonada biz o'tgan nimamizda liyfimizda aytdik olinishi kerak bo'lgan zonalarni qayerda bu mana bu yoqda golden pocket ham to'g'ri kelyapti hozir olinishi kerak bo'lmagan zonadan biz xullas hamma koinni ochsak ham bu koinni ham u koinni ham ochsak ham olinishi kerak bo'lmagan zonadamiz hmm, e topish kerak конечно işte, mantikni bir dollar bo'lishini kutyapman debptilar mantikni bir dollar bo'lishini kutyapman inshaalloh bo'ladi matik bir dollar ham bo'ladi hamma koinlar biz xohlagan summaga boradi faqat nima uchun kerak treyderlarga faqat sabr sabr va sabr kerak xullas uh, asan aka pikoin picoin picoin haqida ma'lumot berib yuboring iltimos debdilar pikoin haqida hech qanaqa pikoin haqida eshitmaganman to'g'risi bilmayman ham bu qanaqa uh, coin nima kcoin pikoin picoin coin market kap hozir ko'rib beraman so, coin market bilmayman qayerdan topasizlar coin, coin market ko'ramiz p, e, p coin p coin p coin unaqa koin yo'qku u прикол an p p p, p. agar misol uchun yo' u ham yo'q ekan agar mana shu coinni -ayt aytmoqchi bo'lmasayotgan bo'lsangiz yana bilmadim p coin unaqa coin yo'q realni fundamenti bor koinni -de alperlarda hozirchalik hech narsa yo'q al pelarda misol uchun shu holat davom etyapti trendlina misol uchun pastda xuddi shu holat buni o'chirishni xohlamayman chunki anchadan beri ishlataman agar olsak yo'q pastga hali bizga joy bor ancha joy bor mana bu joylar bor misol uchun hali kelinishi kerak bo'lganzao misol uchun o'sgan taqdirda ham yo q mana bu yoqda hozir mans bor ekan mana bu dturibmiz mana buyoqda a chiqib oldimi yo to'rt soatlik endi olaylik chiqib olganini yo'qmi yo'q to'rt soatlikda ko'ramiz buni agar chiqib olsa dalsh misol uchun mana bu buyoqqacha bir ko'rishimiz mumkin bo'ladi shunda keyin a bir harakatini qilishimiz mumkin olishni lekin hozirgi zonada yaxshigina rezistentda turgan zonada turibmiz rezistentda turibmiz usdt ham xuddi shunday utni ochishni ham xohlamayman buni chunki buni ochsam e, ko'p narsalarc o'chirishimga to'g'ri keladi tак e, mana agar olsak ham buni bir soatlikda agar tushunsalaring agar buni ochib ko'rsataman mana bu yoqda kimdirlar aytishi mumkin misol uchun o'zlaring ham aytishlaring mumkin misol как shoulders pattern misol uchun bo'lyapti mana bu yoqda deb bizda targetimiz mana bu yoqqacha misol uchun bo'lsa ham buni aylani, aylanib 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 misol aylani, uchun mana bu yoqqacha kelsa ham bu nima deydi mana bu buyoqqa misol uchun mana bunaqa bu shunda mana bu bizda asosiy mana bu yoqda bo'lgan trend trenda misol uchun borib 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 mana bungacha keyin to'g'ri kelar misol uchun bu ham qachonga to'g'ri keladi почти birinchi fevralga to'g'ri kelyapti yo'g'i yigirma ikkinchi fevralga to'g'ri kelyapti shu bilan misol uchun bitcoin mana shunaqa mana shunaqa qoladi mana shunaqa qoladi misol uchun bir aylanib ayanmana shu yoqqacha kelar bu agar shu paерн a desak iли bo'lmasam mana bu hozirgi turgan zonamizdan misol uchun dalshe agar pastga mana bu mansidan keyin bu bitcoin yana o'sadida keyin dalshe tepaga desak bo'lishi ham qilishi ham mumkin bunda shuning uchun hozirgi zonada biz yaxshi tushish kerak chunki ancha an ancha o'sdi ancha o'sdi ну buyoqda hali ancha joylar bor yana o'sishi mumkin bo'lgan joylar ну birdaniga emas hali ancha endi yana ozgina mana bunaqa o'xshab reng hosil qilamiz mana buncha mana bunday bitkoinni ham agar olsak mana bu yoqda o'ziga yana bir qanaqadir mana shu yoqqacha qanaqa renj hosil qilgan bo'lsak mana shunaqa bir renj hosil qilishi mumkin mana misol uchun bunday borib bunday borib keyin misol uchun mana bunaqa qilib yoki yana pastga keyin qilish mumkin lekin hozirgi nisbatan olinishi kerak bo'lmasa biz zonada emasmiz endi u analiz erta indin shunga qarab renjini ko'rib yo chiqish olish zonasini kuchini qarab keyin тт qilsak bo'ladi xullas Uh, bugungi darsimiz uh, bitcoin analizlarimiz qanaqadir foydali bo'ldi deb o'ylayman uh, hammalaringga rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar sog' bo'lamiz But we just keep on fighting, and